Assalomu alaykum, qadrdonlar, sizlar bilan men yana Isfandiyor dehqoni. Bugun Qo’rg’ontepa tumaniga sayohat qilamiz. Xudo xohlasa, musofirlar uchun maxsus video tayyorlaymiz. Sizlar bizni oxirigacha kuzatib boringlar. Qiziq hali oldinda. Yoqsa like, yoqmasa dislike bosinglar. Kommentariyada fikrlar qoldiringlar. Yana qayerlarda borib ko'rsatishimiz xohlaysizlar? Shular yozib qoldirsanglar, xudo xohlasa video qilamiz sizlar uchun maxsus. Qani, ketdik bo'lmasa. Qadrdonlar, birinchi boshlagan joyimiz videoyimiz. Qo’rg’ontepa madaniyat va sanoat bog'idan boshladik. Mana, kela tomonda ham gul do'kon va sovg'alar ham bor ekan mana. Qaylar bo'lsa yo'q ekan bu yerda. Hozir bir qator ichini ko'rib, qarashib chiqamiz o'zimiz ham. Endi kirasimiz. Qo'rg'ontepalik qadrdonlar bo'lsa, ko'rib bir musavvir qolasiz qarangiz. Sanoat bog'idanmiz. Ayrim xotiralarni esga olish juda ham yaxshi bo'ldi. Qanday tahlil bo'lsa, ko'rsatdi. Yeah.
We'll be right back.